Vatandoshlar, dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlariga to'g'ridan to'g'ri reyslarimiz bo'lib o'tmoqda. Manzilimiz Toshkent, Abu Saxiy avtovokzali. Shunaqa qonuniy reysli avtobuslarda reysingizni komfort amalga oshirsangiz bo'ladi. Avtobusimizni holatiga keladigan bo'lsak, ikkita monitorimiz joylashgan. Konditsionerlar ishlayaptimi, akalar? Yaxshimi? Konditsioner bor, zaryadka qiluvchi portlarimiz сиденье lar o'rtasida joylashgan. Bemalol kelib, bemalol o'zingiz reysingizni Moskva metro Kotelnikigacha to'g'ridan to'g'ri reysingizni amalga oshirsangiz bo'ladi. Yo'l yo'lakay dushanba, payshanba kunlariga reyslarimiz Toshkent Samara, Toshkent Penza, Toshkent Ryazan, Toshkent Orenburg va Toshkent Moskva metro Kotelniki. 93 258 80 80 nomerlarini qoldirib qo'yganmiz. Mana bir ikki og'iz akalarimizdan. Yaxshimi? Откуда вы? Алмалы. Как вам автобус? Понравился? Все хорошо, все круто, езжу не первый раз. Сколько вы кассу оплатили? 850. 850. Проблемы нету никак? Cho'tki akalar, zo'r, zo'r. Abu Saxiy. Ekranda nomerlar qoldirib qo'yganmiz, aloqaga chiqib kelishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.